Assalamu alaikum muhterem qarindoshlar. Ko'rib atqaninglar Erkin Asiya radiosi Uyg'ur bölümü to'g'ri televiziyasining haftalik xabarlar sayfasi. Bu sayfimizda mush hafta jarayonida berilgan muhim xabarlarimizni bir qator eslatib o'tmoqchimiz. Men Juma. Men Gulchehra. Uyg'ur Milliy harakati rahbari Rabiya Qadir xonim Aydiha bilan Elishquchi ayol nomli kitobning Shivitchi nashrining tarqatilish munosabati bilan 6 oktyabr Stokholmga yetib keldi. Kitap Shivitchiya Narin nashriyati tarafidan nashr qilingan. Rabiya Qadir xonimni Shivitchiga Narin nashriyati taklif qilgan bo'lib, Narin nashriyati boshlig'i Lash Efendi Rabiya Qadir xonimni kutilish uchun maxsus aydirimga chiqqan. Lash Efendi ziyoratimizni qabul qilib, bu kitobda tasvirlangani yolg'iz Rabiya Qadirning hayoti bo'lmasdan, balki uning xalqi, Uyg'urlarning hayotidir dedi. Rabiya Qadir xonimning bildirishicha, u bu navbatlik Shvetsiya ziyorati jarayonida Shvetsiya parlament a'zolari bilan uchrashish qatorliq bir qator faoliyatlarni olib bordi ekan. Ajdaho bilan Elishquchi ayol nomli kitob bundan ilgari germancha, inglizcha va yaponcha qatorliq 7 xil tilda nashr qilingan edi. Xitoyning davlat bayrami mezgilida G'uljida 4 o'quvchiga ma'muriy jazo berilgan. Dunyo Uyg'ur qurultayining bayonotchisi Dilshod Rashidning bayon qilishicha, bu o'quvchilarni G'ulji shaharlik soqchi idorasining jinoiy ishlar atirda tutgan. Xitoy soqchilari bu o'quvchilarni davlat bayrami jarayonida to'plashmaslik degan buyruqqa itoat qilmadi degan nom bilan qo'lga ilib, har biriga 10 kunlikdan ma'muriy jihatdan tutib turish jazosi bergan. Maktab doiralari bu bolalarning tutilganligini bildirdi. Evet, Beijingda turib arz qilayotgan Uyg'urlardan biri arzdor Mahmud Abdumitdir. Mahmud Abdumit Maralbishining Seriqbo'yi yezisidan. Uning arzimi hukumat doiralari tomonidan tartib etilgan yer masalasi. Ular arz qilayotgan yerning ko'lami 500 mo atrofida bo'lib, mazkur oila 1992-yili 120 mo yerni o'tiga olgan. To'xtam bo'yicha atrofdagi bo'z yerni ichib, yer ko'lamini 500 moga yetkazgan. Bu chaqda bozorlik hukumat doiralari yerni tortib olgan. Arzni dastlabda uning 62 yoshli dadasi Abdumit Samat boshlagan. Biroq u Beijingdan 7 qitim tutib ketilgan va jami 30 kun solab qo'yilgan. Uningdan keyin o'g'li Mahmud Abdumit arzni davomlashtirmoqda. Guantanamo turmusdan qo'yib berilgan 6 oydan buyon Shveysariyada yashayotgan Baxtiyor Mahmud va Erkin Mahmud aka ikkilan tunji qitim ziyoratimizni qabul qilib, erkinlikka chiqqandan keyingi hissiyotlari haqida to'xtaldi. Ular yana o'zlariga o'xshash gunohsiz deb aqlinib, yanala Guantanamo turmusida tutib turilayotgan 5 nafar turmidishining burunroq erkinlikka chiqishini umid qilganligini bildirdi. Shveysariya xalqaro radio stansiyasining bu vaqtdagi xabariga qaraganda, Yura ma'muriy rayonlik hukumat xodimi Peyr Alambelay bu Uyg'ur akufkalarning Shveysariya jamiyatiga qadam-qadam moslashib ketayotganligini bildirgan. Ma'lum bo'lishicha, ular hozir ayrim-ayrim uylarga ko'chgan, hatto xizmatni tepib bo'lgan ekan. Alambalayning bildirishicha, akufkalarning biri navbatda bog'vanchilik qildi ekan. Bu akufkalar bu yil 24-mart Shveysariyaning Yura rayoniga yerlashtirilgan edi. 10 ayning 7-kuni Turkiya parlamenti a'zosi doktor Reshad Doğru efendi Turkiya parlamentida muxbirlarni kutuvda yig'ini ochib, Turkiya davlat rahbarlarini Xitoy bosh ministri bilan ko'rishganda Uyg'ur qarindoshlarini unutib qolmaslikka chaqirdi. Reshad Doğru efendi Turkiya parlamentidagi o'qitish partiyalardan biri bo'lgan Millatchi harakat partiyasining vakili. Yig'in Xitoy bosh ministri Wen Jiabaoning Turkiyaga qaratgan ziyorati munosabati bilan chaqirilgan. Reshad Doğru efendi mundaq dedi: Turkiya bosh ministrining Xitoy bosh ministri bilan ko'rishganda Xitoyning zulmi va besimiga uchrayotgan Sharqiy Turkistonlik qarindoshlarini unutmaslikni umid qilamiz. Muxbirlarning kutilish yig'iniga Sharqiy Turkiston madaniyat va hamkorlik jamiyati Anqara sho'basining boshlig'i Xayrullo Afandigul qatnashdi. Navbatda Shveysariyada panohlik tilab turayotgan sobiq soqchi Nijat Abdurahim o'z taqdirining hali ham aniqsiz ekanligi, shundaqdimi xizmatidan istifa berib, chet elga ketib siyosiy panohlik tilaganligidan pushaymon qilmaydiganligini bildirdi. Nijat Abdurahim chet elga chiqqandan keyin o'zi shohid bo'lgan bir qism echinishli voqealarni Birlashgan Davlatlar Tashkilotining aloqador organlariga ma'lum qilgan. Uning bildirishicha, u xatardan tex qutulib ketolmagan bo'lsa-mu, bosgan qadamidan pushaymon qilmaydi ekan. Millatining taqdiri azroq bo'lsa-mu dunyoga pash qilingandan mamnun ekan. Xitoy hukumati Xotanda o'smirlarning qo'sh til so'zlash musobaqasi olib borgan va musobaqaga tushgan bu vaqtlarni mukofotlagan.
Gözətçilər Xitay dairələrinin Xitay tilini öyrənənlərini mükafotlash orqali Uyg'urlarga Xitay tilini o'zlashtirishga tirishayotganligini ko'rsatdi. Musobaqani Xotan viloyatlik partiyakom tashkillagan bo'lib, musobaqa 28 sentabr Xotan viloyatlik partiyakomning yig'in zalida olib berilgan. Xotan hukumat xabarlar to'g'rida bu vaqtda berilgan xabarda ko'rsatishicha, musobaqada 3 noya, 10 bovoq, 10 bola va 10 o'smir mukofotga erishgan. Mukofot tarqatish sanasidan qaraganda, mukofotga erishuvchilarning hammasi Uyg'urlar bo'lib, ularga 1000 yuandan naqd pul mukofot berilgan. Dünya Uyghur Qurultayı bayonotchisi Dilshod Rashid bu Xitoy doiralari Uyg'urlarning milliy kimligini ojizlashtirish uchun qo'llangan yana bir elimikir dedi. U Uyg'urlarni bu xil aldamchiliklardan sagak bo'lishga chaqirdi. Xitoy temir yo'l doiralari navbatda Xitoydan Uyg'ur eliga keladigan temir yo'lning ikkinchi qo'sh liniyasini jiddiy yasashga kirishgan. Uyg'ur kuzatchilarining qarashicha, mazkur liniya Uyg'ur eliga yangidan odam ko'chirish to'lqini olib keladi ekan. Xabarda ko'rsatishicha, mazkur ikkinchi qo'sh liniya Gansu o'lkasining Lanju shahridan boshlanib, Uyg'ur elining Urumchi shahriga tutashtirildi ekan. Liniyaning umumiy uzunligi 1776 kilometr bo'lib, Xitoyning Gansu va Qinxay o'lkalaridan o'tadi. Qurilish 2013-yili rasmiy ishga kirishdi ekan. Xitoy doiralari Lanju Xinjiang temir yo'lini 1996-yili qo'shlashtirgan va aslidagi relsni maxsus moddiy ashyo to'shiydigan, keyingi relsni odam to'shiydigan qilib o'zgartgan edi. Ma'lum bo'lishicha, bu navbatlik qo'sh rels bitsa maxsus yo'lovchi to'shishga ishlatilib, aslidagi qo'sh rels Uyg'ur elining xom ashyolarini to'shishga ishlatildi ekan. Hurmatli televideniyechilar, yuqorida sizlarga haftalik xabarlar saytimiz bo'yicha bu haftalik muhim xabarlarni bir qator eslatib o'tdik. Kelar qitim ko'rishgacha omon bo'lgaysizlar. Xushvaqt bo'linglar. Xayr xo'sh.